Assalomu alaykum yana bir bor, kuzatuvchilar. Bizda mana bunaqa chiroyli pomadalarimiz bor. Bularni ranglari bir kun, ya'ni 24 soat turib beradi без сегодня, lekin qo'yganinglardan keyin ozroq rang beradi. O'sha розовый, нежный ranglari bir kun turib beradi. Keyingilarimiz mana bunaqa блеск larimiz. Bular ham juda ham chiroyli, ranglari ham judayam zo'r turadi. Ho'p, bular 8000 so'mdan. Keyin mana bu oq крышка li блеск larimiz, bular ham original, ranglari ham juda ham chiroyli bo'ladi. O'zi ranglari ko'rinib turibdi bularni. Ho'p, mana bunaqa Dior блеск larimiz, bular 12 000 so'm, bular esa 2000 so'mdan donasi. Bular botoks pomada, bular 10 000 so'mdan. Bunaqa блеск larimiz bor, 5000 so'mdan, bular ham 5000 so'mdan, sonlari kam qolgan. Так, mana bu chiroyli rangchalari bilan розовый bo'ladi, bular ham 5000 so'mdan. Mana bu mikrofonchali блеск, bu ham 5000, hammasi 5000 so'mdan, qizlar. Mana bu original, bu 12 000 so'mdan, rangi вообще ham zo'r. Bu 5000 so'mdan Matvey so'raganlarga. Bunaqa ranglar, judayam chiroyli pomadachalarimiz, блеск larimiz.